Qalay, to'y yaxshi o'tdimi? Qayoqda? Biri turib kelinni maqtaydi, biri turib kuyovni maqtaydi. To'y emas, majlis bo'lib ketdi. Janjal ham bo'lmadi. Janjalsiz to'y to'y bo'larmidi? Hammani esidan chiqib ketib qoladi. Ey, to'yimdagi bo'lgan mushlash esingdami, Anzirat? Boyaqish Xayrilla haliyam oqsolanib yuradi. Uni ko'rdim deguncha yoshligim esimga tushib ketadi. Zavqlanib ketaman. Bizni davrimizdagi to'ylar miqday o'tardi de. Hozirgi to'ylar quruq gap bilan o'tyapti. Parvo qilma. Yaqinda o'zim bir bazmi Jamshid qilib berayki, hammani og'zi lang ochilib qolsin. Bazmi Jamshid deysanmi? O'shanda ko'rasan. Meni ham chaqirasanmi? Bo'lmasanchi. Ishqilib chaqirsang bo'lgani, janjali tepasida o'zim bo'laman. Voy, Nima, ishonmaysanmi? O, Azroilingdan ham qo'rqmayman. Bo'pti, bo'pti, yur. Qaqqa. Ko'p surishtirurma, ish bor. Oh, yoshligimdagi mushlashganlarim esingdami, Anzirat? Qani menga erchi.